tahorat masalasi so'rabdilar. Ro'zador odam g'arg'ara qilish. Tahoratda bilasizlar, g'arg'ara qilish sunnat-a. Lekin ro'zador odam endi to'g'ri chayqaydi, g'arg'ara deganda sal tepaga qarab turib, suvni tomoqda aylantirishni g'arg'ara deymiz. To'yinki mana tomoqda tayidagi narsalar ham yuvilib ketsin deb shuna qilinadi. Endi ro'zador odam shuni qilmay tursin deydi. Sabab suv o'tib ketib qolsa ro'za buziladi. Shuning uchun ro'zador odam g'arg'ara qilib bo'lmaydi. Burunga suv olishda ham ehtiyot bo'linadi. Chunki burunni ichki tomonida bilasizlar, tag'nadagi oxirida teshik bor. Undan suv o'tib tomoqdan o'tib ketsa, bunda ham ro'za buzilib qoladi. G'arg'ara qilishda ham burun chayqashda ham ehtiyot bo'lamiz. Ro'zador odam ihtilom deydi, ya'ni ertaman qachon bo'lsam uyqudan uyg'onganda bizda bulg'anib qopti deydi. Tushundilaringmi hozir? Shu odam ro'zasi ochiladimi desa, yo'q, ro'zasi ochilmaydi. Bemalol shu odam g'usul qilsa bo'ladi. Faqat g'usul qilayotganda og'iz burunni chayqaganda sal ehtiyot bo'ladi. Lekin bemalol dushdami, abdastadami nimada bo'lsa ham cho'milmasa bo'laveradi. Uyg'oqligida bo'lsa-chi desa, uyg'oqligida bo'lsa endi bir kunga bir kun ro'za tutib beradi. Agar uyg'oqligida shu shahvat bilan shunaqangi holat bo'lsa, bir kunga bir kun tutib beradi. Shuning uchun bitta hirs masalasi so'rabdilar. O'zi aslida tez yoshi bir yosh katta bo'lib, mana bizda 18 yoshdan oila qurishga ruxsat berilgan bo'lsa, agar shu darajada bo'layotgan bo'lsa, tezroq o'sha ota-ona ham juda zirak bo'lish kerak. Battagi ota-onalar e'tibor berib qo'yinglar. Juda ko'p ota-ona yosh kattayu, lekin 15 yasharchalik fahmi yo'q. O'g'lini uylash kerak bo'lganligini tushunmaydi. Bu oldingi payt emas, oldingi. Oldin hamma yo'q, karobkani ichi dedi. Hozir karobkalar ochilib ketdi, ko'ryapsiz. Bu degani iloji boricha bolani zo'r tarbiya qilib, tezroq uylagan ma'qul bo'ladi. Ayniqsa mana bu joyda endi savolni to'liq o'qimayu, o'sha yosh yigitdan chiqqan savollar bu. Dadasi bugun uylaymi desa, bo'ldi, hozir ham uylab qo'yaring deydigan yigit ekanda endi mana. Endi shuning uchun ota-onalar desa sal ziyrakroq bo'lish kerak bo'ladi. Xo'p, shu yerda billa taroviy o'qidik, yo'lda ketyapsak, nosiz bormi deb so'rabdi. Endi bu kishim taajjublari shu bitta safda o'tirib chiqqandan keyin nos so'rayapti. Endi chekar ekanda o'sha bola, endi nima qilaylik endi? Bizda vakolat yo'q unga. Chekma deyish vakolati bor, lekin chektirmaslik vakolati bizda yo'q. Chekmanglar nos, sigaret, aroq ichmanglar, zarar, cho'ntakka zarar, sog'liqqa zarar, oxiratga zarar. Mana aroq ichgan bolalar ko'pi ichib kelib, mas holatda xotinni uryapti, taloq qo'yyapti. Rasululloh alayhissalom ummul xaboiis deganlar, ya'ni gunoh ishlarning onasi deganlar. Mashinasalarni qilmasliklaringni biz aytib qo'yaveramiz. Endi o'zlaringni ishlang, hozir kimdir cho'ntakda turgandir o'sha nosiz sigareta, nima deymiz endi biz? Nasa deyalmaymiz, biz ishimiz yetkazib qo'yish. Shu narsani qilmanglar, bu gunoh bu. Mumkin emas bu.